بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى حمد سنة الأرمز أي محمد مصطفى سلوات وسلام بلسن. الله تعالى بس إنسان لنا بدنيا أغير bizni bu dunyoda hayot kechirishimiz uchun kerak bo'lgan hamma narsani oldindan yaratib qo'ygan xilma xil ne'matlarni bergan u biz ko'rib turgan va biz ko'ra olmaydigan ne'matlar bor ya'ni ko'rishga ko'zimiz ojizlik qiladi aqlimiz tafakkurimiz yetmaydi biz uni na aqlan na boshqa jihatdan ilmiy jihatdan ham hattoki haligacha isbotlab aniqlay olmagan qancha qancha ne'matlarimiz bor alloh taolo bejizga qur'oni karimda ne'matlarni sanasangiz adosiga yeta olmaysiz deydi biz hayotimiz davomida yangi yangi hayotimiz uchun zarur bo'lgan ne'matlarni kashf qilamiz alloh taolo bizlarga mana shuncha narsani bergan ekan bandasi qiynalmasin bandasi foydalansin degan ma'noda qancha qancha ne'matlarni bergan ekan deb hayotimiz davomida de. ilm ma'rifat uni rivojlanishi taraqqiyot tufayli yangi yangi narsalar kashf bo'ladi o'sha şey narsalar ham aslida allohni ne'mati mana uzog'imizni yaqin qilayotgan vositalarni olaylik qo'l telefonlarimizni olaylik qancha qancha og'irimizni yengil mushkulimizni oson qilyapti uzog'imizni yaqin qilyapti qancha qancha ishlar bityapti hattoki hozir tijoratlar iqtisod masalalari mana shunaqa vositalar orqali ham amalga oshirilyapti bu insonlar uchun yaratilgan yengillik aslida bu insonlarni o'zining ilmiy kashfiyotlari ilmu ma'rifatning o'sishligining hosili lekin aslida bu alloh taolo bergan ne'mat mana shu davrga kelib alloh taolo shu bandalarga shu ilhomni beryapti balki avvalgi insonlar bunga ehtiyoji bo'lmagandir ularga zarurat bo'lmagandir o'zlaridagi bor ot ulovi bo'ladimi boshqa boshqa kifoya qilgandir lekin hozirgi zamonamizda ot ulov bilan ish bitmaydi balki tez uchar tez yurar vositalar kerak bo'lyapti inson hozir samoga uchyapti hozir har kuni odamlar dunyoning bu chekkasidan u chekkasiga mana uchoqlarda uchib boryaptilar ho u tijorat bo'lsin ho ziyorat bo'lsin ho boshqa bir xizmat safari bo'lsin zarurat shu darajada bo'ldiki tez da tezda borib tezda kelish kerak mana bu vositalar demak zamonamizga qarab insonlarni bir og'irni yengil qilayotgan bo'lsa bu ham bir allohni ne'mati avvalgilarga ayon bo'lmagan ma'lum bo'lmagan balki ularni hayoliga ham kelmagan balki o'sha paytda aytsa ular uchun bir afsona bo'lishi mumkin bo'lgan narsalar hozirgi kunda haqiqatga aylanib boryapti mana bularni ketida nima turibdi desak hozirgi bizning hayotimiz uchun juda judayam zarur bo'lgan kundalik hayotimizda kerak bo'lgan elektr ta'minotlari bor gaz ta'minotlari bor yoqilg'ilarimiz bor hammamizni uyimiz elektr bilan yorug' bo'ladi tunlarimiz mana shu chiroq bilan yorug' ya'ni o'sha şey, elektr ta'minotidan biz foydalanyapmiz hozirgi qish kunlarida uylarimiz issiq nima bilan o'sha şey, gaz bilan issiq boring o'sha şey, elektr asboblari bilan issiq bemalol uyimizda yayrab yashnab o'zimiz bolalarimiz nabiralarimiz o'ynab yurishligi uchun uyni issiqligi kerak va hozirgi kunda bu mana shunday zamonaviy vositalar ya'ni alloh taoloni mana shunday bebaho ne'matlari orqali isiyapti avvalgilar o'tin bilan ko'mir bilan boshqa bilan dov daraxtlarni kesib yozim bilan o'tin to'plab mana shu o'tinni olib sotib uyni isitgan bo'lsa hozirgi bizni zamonamizga kelib ayniqsa mana bunday shahar markaz joylarda albatta elektrsiz gazsiz hayot bo'lmaydi bu haqiqat bir kuni uyimizda chiroq o'chib qolsa bir kun mana shu sovuq kunlarda gaz bo'lmay qolsa qanday qiyin holatga tushamiz mana o'tgan yili juda kutilmagan qattiq bir sovuq oqim keldi va albatta bu sovuqda aynan biz uchun mana shu elektr bilan gaz juda ham muhim bo'ldi kerak bo'ldi yo'q joylarda qiyinchilik bo'ldi fuqarolarimizni mana shunday qish mavsumlarida uylarda issiq yorug' o'tirish uchun elektr energiyasini ishlab chiqaradigan yangi manbalar qurilyapti gaz ta'minotini yetkazib berish uchun shartnomalar qilinyapti demak o'ylab ko'radigan bo'lsak bu, bu ne'mat hozirgi kunimizda judayam qadrli ne'matga aylanib ulgurdi endi mana shu ne'matni biz shukronasini qilishligimiz zimmamizga vojib biz bundan foydalanyapmizmi biz bunga muhtojmizmi biz uchun bu qadrli ne'matmi ana uni shukronasi shunga yarasha muhimroq bo'ladi alloh taolo qur'onda shukrga buyurdi ne'matlarni son sanog'i yo'q ekanligini bayon qilib ketidan shukr qilinglar dedi ammo aksar ko'plab bandalarim noshukurlik qiladi deb ogohlantirib ham qo'ydi biz ana shunaqa ko'plab noshukur bo'lgan bandalar qatoriga kirib qolmaylik balki alloh taolo o'zi rozi bo'ladigan shokir bandalardan bo'lishga şey, harakat qilaylik bu shokir banda degani shukur qiluvchi banda degani mana shunaqa alloh taoloni inson uchun ato etgan qadrli ne'matlarini asrab avaylaydigan kishilar uni qadriga yetadigan uni tejaydigan uni isrof qilmaydigan kishilar shukrli bandalar hisoblanadilar haqiqatdan ham mana shu elektr gaz bu siz hayotimizni tasavvur qilolmaydigan darajaga kelib bo'ldik ammo biz bir narsani bilishimiz kerakki bu elektrni bizni uyimizga mana shunaqa isitadigan yoritadigan darajaga kelguncha qancha mehnat bor buni ketida qancha sarf xarajat bor qancha xizmat qilayotganlar bor demak biz o'z vaqtida mana shularni haqqini to'lashligimiz ham o'sha shukrni bir ko'rinishi bo'ladi foydalangan narsamizni haqqini to'laylik toki yana bizga o'sha kelayotgan ta'minot uzluksiz kelsin chunki bizni shu haqqini ado etishligimiz bilan yetkazib berayotganlarni biz xizmatini qadrlayotgan bo'lamiz taqdirlayotgan bo'lamiz ularni qilayotgan xizmatlariga haqqini vaqtida to'lanishligiga biz sababchi bo'layotgan bo'lamiz yana bir masala uni isrof qilmaslik ha men haqqini to'layapman qarzim yo'q uni vaqtida to'lab turibman desaku lekin kerak nokerak joyda elektrni yoqib qo'ysak kirmaydigan uylarimizni isitib qo'ysak yoritib qo'ysak mana buni otini isrof deyiladi shunga muhtoj bo'lganlarni biz ko'z oldimizga keltiraylik ki o'tgan yilgi holatimizni ko'z oldimizga keltiraylik ki shu kunda ham qayerlardadir shu yorug'likka shu issiqlikka muhtoj bo'lganlar bor ekanligini ko'z oldimizga keltiraylik ki biz o'shalarni haqqini isrof qilmayapmizmi bu isrofga ertaga o'zimiz muhtoj bo'lamiz o'zimiz bo'lmasak ertaga avlodlarimiz shu narsaga muhtoj bo'lib qolishi mumkin chunki alloh taolo kufroni ne'matdan qaytargan -ku bandasidan hech qachon kufroni ne'matga olloh rozi bo'lmaydi deydi ollohni norizo -na qiladigan amallardan bittasi mana shu kufroni ne'mat ne'matni isrof qilish zoyi qilish uni qadriga yetmaslik mana bu bir so'z bilan kufroni ne'mat agar ne'matimga kufronni ne'mat qilsangiz azobim qattiqligini bilib qo'ying deydi azobi esa o'sha ne'matni olib qo'yishdan boshlanadi muhtoj qilib qo'yishlikdan boshlanadi ana unga muhtoj bo'lgan odam qanchalik azob uqubatda qoladi mana shuning uchun bu ikki ne'matni ham ham elektr bo'lsin ham gaz ta'minoti bo'lsin mana bularni qadrlaylik qadriga yetaylik keragicha ehtiyojimiz darajasida ishlataylik vaqtida buni haqqini to'laylik farzandlarimiz yoshlarimizga <laughs> ne'matni qadrlashga uni isrof qilmaslikka o'rgataylik <laughs> shunda alloh taolo sizu bizdan rozi bo'ladi bergan ne'matlarini yana ham ziyoda qilib beraveradi alloh taolo barchamizga o'zi tavfiq bersin bu holi hayotda o'zini rozi qiladigan amallar bilan yashab o'tmoqlikka muvaffaq aylasin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatu